Endi to'g'risini aytsam, men jonim bilan ko'ziga qarab gapirmoqchiman, ancha tepada ekanda bu odam. Qo'rqinchli ishlaringizni ko'rmasangiz bo'ladi. Yo'q, siz kirgan tushda o'zi qo'rqinchli bo'ladi. Achindim. Mana shu mikrofon aslida 1000-nechinchidan yildan. To'g'ri, Amerika davlati nomi ham aynan O'zbekistondan olingan. Amir aka, o'sha kafeda siz to'g'ri tarix to'g'risida tuxum oldin paydo bo'lganmi yoki to'g oldin paydo bo'lganmi? Ayim so'radi deb kechirim so'radi deb bekor aytsan. Ayim so'radi, ayamdan so'radi deb chiqib ketdi. Har bir qahramonimizni bo'ylari orqali qabul qilamizda, eng baland, o'rtacha va hech qachon qoidalarimni o'zgartirmaydigan insonman, lekin bu safar xamilyonga o'xshab o'z qoidalarimni o'zgartirib bu narsani olamanda. To'g'rimiz? To'g'rimiz? Pul topish uchun harakat qilib, keyin u pulni topgandan keyin sog'lig'ini tiklashga harakat qilinadi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Sevimli telekanalini kuldirib ko'rsatuvga xush kelibsizlar. Bugun kitobimni eng birinchi telepremyeralardan biri bo'lmoqda va hozirda ko'rsatuv tugadi. Hozir ijodkorlar bilan tanishamiz, mana qadrdonlarim bilan. Biz rasm ushamizmi? Albatta, albatta, hozir 1 minut. Ajeni ko'p yaxshi ko'rsam, oyini bor. Assalomu alaykum. Baraka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mr. Otabek TV kanali uchun demak, Valijon Shamshiyev qolaversa, bu kanalga kirish juda katta ish bu. Nimaga? Yo, katta ish. Mr. Otabek chiqishimiz kerakmi? Yo, chiqmasligimiz kerakmi? Kanalida. Yo, kanalga chiqishimiz kerakmi, chiqmasligimiz kerak? Bu kanalga yaxshi gaplarni gapirish kerak. Yaxshi gaplar, eng yaxshi gaplar. Endi to'g'risini aytsam, men jonim bilan ko'ziga qarab gapirmoqchiman, ancha tepada ekanda bu odam. Otabek aka, umid bo'lsa, sizni anchadan beri taniymiz. Haliga men ham endi yuridik institut bitirgan mana siz ham endi. Boringizga shukr, shunaqa bir ishlar bajargansiz. Mana bugun mana siz bilan ancha ijrolar bo'ldi. Menimcha yomon bo'lmadi, ko'stemasin. Anchalik dunyo qarashingiz kengligini his qildik. Haqiqatan maza qilib ishladik siz bilan. Xuddi shunday hurmatli Otabek TV Mr. Otabek TV sini muxlislari umringlar uzoq bo'lsin. Sog' bo'linglar. Ilohim doim mana shu o'tgan kuningizlarni eslaganingizda, oh, yaxshi o'tdi. Otabek Mr. Otabek bilan kunimiz chiroyli bo'ldi, xursandchilik bo'ldi degan yaxshi ma'nolarda tomosha qildik. Asosiysi Valjon aka. Aynan Mr. Otabek TV ni ko'rsatuvini, ya'ni mana shu kanaldagi bo'lib o'tayotgan video kontentlarni ko'rib, odam o'ziga narsa olsa oladi. Ko'p narsani tarixini aytadi deysiz. Tarixini aytib ketadilar-da, biladi, o'rganadi. Amerikaga borsang, bemalol qatta nima bor? Mikrofonni tarixini. Siz bilan biz Musa Faraz qiling, Otabek ekan, unda bizmiz. Biladi. Siz qanday tarix qilgan bo'lasiz mikrofonni? Otabeksiz, Faraz qiling. Mana shu mikrofon aslida 1000-nechinchidan yildan Jorin Goring degan odamdan topilib, u odam bu mikrofonga birinchi bo'lib birinchi aytgan gapi raz-raz bo'lgan ekan. Ha, endi aziz do'stlar, bu ovozimni sizlarga yetkazayotgan bu mikrofon aslida 8 yil oldin men tomonidan o'g'irlangan. O jinoiy ish ochilmasinmi? Bu operator men orqamdan juda ko'p quvladi. 6 yil vaqt ketdi va o'tgan yili uni yo'q qildim. Katta rahmat. Otabek aka, salomat bo'ling. Sizning kanallaringizni biz ham video kontentlaringizni kuzatib boramiz. Haqiqatan ham bizga nimadir kerak bo'lsa, sizdan siz videolaringizni ko'rib, o'zimizga kerakli tarixni bemalol o'rgansak bo'ladi. Ozgina bo'lsa ham qanaqadir zo'r foydasini berasiz. Kudirgu ko'rsatuvga kelganingiz uchun rahmat. O'ylaymanki, kayfiyatingiz ko'tarilib, yaxshi o'tirdingiz degan umiddamiz. Salomat bo'ling, ilohim. Doim ijodingiz deymiz, nima dedi? Odam izlanishda bo'ladi. Ijodkor odam doim izlanadi. Mana shu izlanishingizlarga ko'z tegmasin. O'zi hammamiz hali jahongashda insonlarimiz, dunyo aylanib yurgan insonlarimiz, hamisha safaringiz bexatar bo'lsin. Rahmat. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, sog' salomat yuring, o'ynab kulib yuring. Ilohim, ijodingizda omad. Bilasizmi, qomat tilamayman, chunki o'zi qomatdan o'y basti bor odam. Bitta narsani bilaman, siz zo'r insonsiz. Nimadan deb savol bersangiz, chunki achki taqqan odamlar yomon inson bo'lmaydi. Yo'q, va albatta qizil rang kiyim kiyganlar qizil. Yo'q, farqi bor. Nas kiyimi, pijak. Ana, ani men to'g'rinda gapiryapsizlarmi? Yaxshi odamlar qatoriga qo'shilganingizdan xursandman. Rahmat. Yo, sizlarga qo'shila olmayman. Sog' bo'ling. Uyda qo'shiladiganlarim bor.
Rahmat. Rahmat. Selamat. Padrisa. Kira atmış bence. Bir sonra atmış. Kino var ya. Rahmat. Rabbit. Abdurrahman Kamol Tiyafahmat, Dağlık Salamatli, Cadi, Parvazlar ve Hakikşe Büyük Gəstübəndən Duvay. Yani son derece bu güçlərdə biz tənək açın. Hürmatla Mr. Atabek TV. Nəyim sizi biz atamız YouTube tarmaqlarda, internet tarmaqlarda icadıcı olma. Rahmat. Sizi görsək şu bitti tarif mi, kino mu, bir izdaniya mı, bir bina mı, şuna boyacağım. Bizim konu informasyon alalım. Rahmat. Rahmat. Salamat olayım. Rahmat abi. Rahmat. Asas sizde korkunçilik şu yüzde korkmasız bu arada. Korkunçilik şu yüzde korkmasız bu arada. Yok siz kimden çıktı ozu korkunçlu bu arada. Ha şimdi. Ote Bey ikamız hakikaten Ote Bey makamımızın ben Cihangeç'te Ritzel profesyonel. Oh, fakat kaleci yok da. Yok, şimdi hani kaleci. Biz sırada kaleci. Sabahlara var var, ilk son bir yerde. Ademek şuna kadar, ademek ki son bulan. Fikir bulan. Şöyle degen payıttır, borunu gömmez, aferizmler. Oh, aferizm de gelmiyor, aferizm. Ademek'in üç tabrikasayı kuran da çünkü hiç iyi davranır. Kutlarım her yerden çıktı. Yükseklik sarı tasadüf bölüme gel, yüz tüm çıraşı ol. Üçte tırdan. Tasadüf bölüme gel. Yok, bu. Bu da tamamen ricalaştırılgen. Lekin biz için elbette tasadüf. Yok, aynen. Üstündeki tasadüf bölüme gel. Şimdi. Çünkü ahirge 18 yıl devamında dünyanın 52 devletlerinde juda bir qiziqarli, fakat mashhur, balki o'zining kasbida haqiqiy ekspert va professional bo'lgan insonlar bilan ko'rishdim. Ba'zi birlari tasodifiy bo'ldi, ba'zi birlari tasodifiy bo'lmagan uchrashuv bo'ldi, lekin har biridan biror narsani o'rganishga harakat qildim. Albatta, ushbu kitobning eng asosiy g'oyaviy, demak, g'oya tomonidan yordam bergan inson va ijodkor bu Harry Potter rolini ijro etgan aktyor Daniel Radcliffe. Britaniyalik aktyor. U bilan 5 yil oldin Nyu-Yorkka endi ko'chib borganimda tanishgan paytimda yaxshi shunaqa tanishdik va ularning bir savoli bo'ldi. Siz Amerikada nima qilmoqchisiz? Men aytdim, O'zbekistonda ijodkor sifatida shakllanib kelyapman, lekin maqsadim ko'proq o'sish va aynan Nyu-Yorkda ham o'zimni o'sha ijod bo'yicha talantimni ko'rsatish. Shunda u menga omad tilab aytdiki, siz albatta kitob yozishingiz kerak. Shunda men aytdimki, agar kitob yozsam, buni kim sotib oladi? Men sotib olaman. Shundan keyin mana shu kitobni yozishni boshladim va yaqindagina tugatdim. Eng qiziqarli uchrashuvlardan biri aynan shu inson bilan bo'ldi, chunki eng katta motivatsiyani ham aynan shu Daniel Radcliffe berdi. Boshida salbani xafa qilib qo'ydi, chunki men O'zbekistondanman desam, kechirasiz, bu qayer deb so'radi. Men aytdimki, geografiya o'qituvchisi katta salom aytib qo'ydi dedim va 2 yildan keyin ko'rishgan paytimizda uzoqdan ko'rib bu o'zbekistonlik kinoaktyor, men sizni taniyman. Aytgancha geografiya bo'yicha qo'shimcha darsimni men o'rganib oldim. Otabek ismi eshitganimizni oldin o'tgan kunlaringiz ko'rsindir. Ilohim, endi bu Otabek ismidan keyin yangi kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Kitobni prezentatsiyasi Xudo xolisa mart oyida bo'ladi. Bu signalni ekzemplyar, ya'ni ko'rsatuv uchun eng birinchi tele prezentatsiya. Kitob 3 tilda, rus tilida, ya'ni Stoni случайных встреч на пути к вершине, ingliz tilida ham demak yozganman. Buni demak inglizcha nomi 100 serendipitous encounters on the way to the top. Va eng asosiy masala bizning yoshlarimiz ingliz tiliga, qolaversa chet tillariga bo'lgan qiziqishini tobora uyg'otish. Chunki bizning go'zal o'zbek tilimiz bor. Lekin agarda biz dunyo ko'rmoqchi bo'lsak, albatta chet tillariga bo'lgan qiziqishimizni uyg'otishimiz kerak va mana shu kitob agarda shu jarayonda kichkina hissa qo'shsa-da, men o'zimni eng baxtli inson deb his qilaman. Mahmudjon,
What is your name? Should have this sports brand, but the lift is pretty important. O halde bir şey yok. Yok, yine de kafasını sonraya kimle gidip yolda. O da kim zemin tutmaydı var mı? I'm sorry dedi. I'm sorry dedi. Kendime de gel baba da siz yok. Keçiraz, keçiraz dedi. Keçiraz dedi yaptı. İngilizce'nin Uzbekçe'de konuma gereken bilmesek yani dedi. Bekara ettim. Bilerek Uzbekçe'nin. Fakat bu kafasını kimle gidip bilmesek. I'm sorry dedi. Keçirim sonra dedi. Bekara etsen. I'm sorry dedi. Ayağımdan sonra dedi. Çık bitti dedi. Vazife çınarlı ya. İki insan tanıştı yaptı ve yazıdan fazla. Rasta yazıda fazla bir çizgiyle bu adam. Amerika doğrusu sorusu bu adam. Bu iki dünya kezgen olan, bu iki tarihlar geçerli bir adam. Tamam mısın? Şaşlığını kırıp çıkışı kayırdan. Başka bloklarını korkanımızda, koklarsa korkanımız. Amerika kışlağı da Boston'da New York kışlağı da. New York kışlağı da. Dostlar, sahneye Valacion Eke, Hamda, Otel, Beyti, Mahkama çıktı. Kuldur! Kuldur!
boshdan boshlaymiz. Ha. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men sizni juda ham ko'p ko'rganman. Qayerda? Bilasizmi, esingizda bo'lsa, bir tabakka yegan borgandim. Ya'ni tabakka degan tovuq yegan borganimda, o'sha kafeda siz tovuqni tarix to'g'risida tuxum oldin paydo bo'lganmi yoki tovuq oldin paydo bo'lganmi? Birinchi videolarimdan va eng yomon ko'rgan videolarimdan. Shunda ko'rish bo'lgan, lekin siz menga yaxshi ko'z bilan qaragansiz. Aka, shunda men sizga aytgandim, inson dunyoga tiniq ko'z bilan qarash kerak. Dunyo ko'ziga xuddi bodringdek silliq bo'lib ko'rinish kerak deb aytganman. Esingizda bo'lsa. Ha, esimda. Aytingchi, agarda mana shunday tarzda kelgan bo'lsak, bizni yoshlarimizga qanaqa motivatsiya bergan bo'lardingiz? Bizga sizdan hayotiy saboq kerak. Marhamat. Bilasizmi? Insonning umri shunday qisqaki. U hatto bir kun yashaydigan kapalakdek hayotni sevish kerak. Degan bo'lardi. Gaplarni muallifi Valajon Shamshiyev. Qarabdim. U albatta. U albatta. Bilasizmi? Xo'p, siz rasmlarga qo'lda qarang. Ha, rasmlar. Bitta chera-cheringizda, chunki men hozir o'tlayapman. O'tlayapman-da. Bitta siz aytasiz. Boshqatdan boshlaydi. Yo'q, kelgan joydan ketasiz. Krasovka. Ha, bo'ldi. Ha. Azizlar. Men qarang. Menga ko'rsatuv oxirigacha. Mamurjon, yoningizda tursin shu o'g'il. Yoningizda. Valiz menga qarab boya nafol qildi narsani olib qo'yasin, Basharovga qarab meni ismim o'zgartirdi. Nima dedi? Jamol dedi. Ya jallob dedi. Jamol Shamshiyev. Balkim janob degandi. Degan. Demak, o'sha paytda siz bilan ko'rishganimizda krossovkalarga e'tibor bergandim. Ikkita bir firmenni edi, qoyil. Men eskidan shug'ullanaman, bilasizmi? Inson sport bilan shug'ullanib tursa, to'g'risi odamni albatta ham yaxshi aylanadi. Bo'lmasa qatiqomatdan qo'rqib qoladi. Sport bilan shug'ullanib turib, haliga qoningizni almashtirgandan ko'ra, nok yeb qoningizni almashtirganingiz yaxshiroq. Shunday bo'ladi. Shu nok men bog'bonlikdan xabar bo'ldi. Agar shu kitobingizni 1100-chi odam kechasiz, 101-chi odam qilib qo'ysangiz, o'sha yerda men bog'lar haqida bilasizmi? Bunaqada biz har bir qahramonimizni bo'ylari orqali qabul qilamiz-da, eng baland, o'rtacha va aynan mana shu metr bo'yicha bu bo'yicha 101-chisi emas, 1-chisi bo'lasiz. Maylimi? 1-chisi bo'lar ekan. Ha, tushundim. Agarda tushundim. Metraj bo'yicha bo'lgan. Xo'pda siz sizga endi qarang. Mol ustidan halol o'qishaman. Bu bo'lmaydi. Mol ustidan halol. Bu pora demaydimi? Yo'q. 210-chi modda emasmi? Juda ko'p. Yo'q, yo'q. Uchar kam bo'ladi, sal ko'proq beryapsiz-da. Buni bitta tapchikaga ham yetmaydi. Ichamiz. Ha, bu nima qilyapti? Ha, shunaqa. Noqonuniy valyuta operatsiyalari. Bilasizmi? Gapda haliga ko'p cho'zmaylik. Bitta lavash do'koni bor. Qo'shimchasiga lavash do'koni beraman, lekin men 1101-chi odam bo'lib qo'shilishim kerak kitobingizga. Bo'ladimi? Bitta lavash do'koni ham sizga beraman. Ertalabdan kechgacha lavash yeb o'sha yerda yangi kitoblar yozasiz. O'zi men hech qachon qoidalarimni o'zgartirmaydigan insonman, lekin bu safar xamelionga o'xshab o'z qoidalarimni o'zgartirib bu narsani olaman-da. Qo'l bilan emas, til bilan olishingiz kerak edi. Tajriba yaxshi bo'lmas. Ba'zi narsalar masalan olyapman. Beraman, beringlar, hozir davlat qo'lida haliga hujjatlashtirib olaylik. Keyin 101-chi odam bo'lganligimni ko'zim bilan ko'ray. Mana shu va'da sizniki. Aziz meni masxaraboz qilib qo'shib qo'yishingiz kerak. Lekin kitobingizga kirsam bo'ldi, jon aka. Badiiy tusdan chiqmasiz. Xo'sh. Bitta Zaporojskiy o'tkazib qo'yaman-da va kitobimni hech qachon ko'rmaysiz-da, shunda uzoq-uzoq yo'lga ketib qolasiz. Agarda u Zaporojskiy u yoqqalarga olib borib qo'yarsa. Bu paytda xijolat bo'lmang. Bunaqa holatda
azgacha siqilgan bo'lasiz va depressiyaning eng zo'r yo'llaridan biri bundan ya'ni xalok bo'lish. Bu bitta zo'r marojining ish. Bitta marojni sizga olib beraman. Ustayman. Ustayman qilib beraman. Ya bir oliy janob inson ekansiz. Sizdek oliy janob insonga bilasizmi? To'g'risini aytsam mana shu haligi sochlaringizni ko'rib turib, hozir shu gaplaringizga meni Zaporojye jo'nab qolganingizda bir tilingizni shirib, sizni tilingizdan bir telbek qilib kelyapti, bilyapsizmi? Telbek qilib odamlarga tarqatsam shundan foyda katta. Mayli kitobingizga kirmasam kirmasman. Mayli kitobingizni umuman o'qimasam o'qimasman. Ko'rmasam ko'rmasman. Zaporojyeda yursam yuribman. U telpik qilishidan oldin bitta kapkir bilan shunday chiqib olishi mumkin. Men ham qarab turmayman. Mana telpik qilmoqchi bo'lsangiz. Voy, albatta. Shunday. Yer boshlan, boshla. Hurmatimiz bor edi. Tushish kerak. Qotil bo'lib tushmang kitobga. Haligi anti qahramonlar ham bor, o'shanga tushib qolmang. Qarang, siz kitobga tushasiz. Bunu bekorga aytganim yo'q, qo'rqmang, sizni qo'rqitishni yechmadim. Faqat bir gap bersangiz. Maylimi? Bunaqa maymunlar faqatgina lyustralarda ilinib turadi, haqiqiylari. Demak, siz ham lyustraga borib osib olishingiz kerak. Mayli, marhamat. Lyustralarda osildim. Lekin lyustra meni ko'tarmadi. Uning uchun men lyustrada yurishim uchun chumoliga aylanishim. Chumoli odam degan filmni ko'rganmisiz? Ha. Chumoli odam. Balkim ana shunday qilib meni kitobingizga kirgizarsiz. Chumoli odam. Haqiqatan men tug'ilganimdan beri hatto yarim yo'q. Chumoli edik. Meni yuribmas. Hamdoni mahalat mana hozir sog'ib qolganman. Bir yildan ham boshqaga keldim. Aka, qanday kunlarim bor? Uyim yo'qida, joyim yo'qida. Lekin harakat qilishdim. Demak, siz Andijondan Toshkentga samolyot o'tirib ketsiz. Demak, albatta kitobga tushishingiz shart. O'zim aqqandim. O'zimi asal desam noto'r tushunadi. Oq qatdi 120-chi moddasi betafol bo'ldi. Gap yo'q. Valijon Shamsiyev, Otabek Mahkamov olqishlab qo'yamiz. Rahmat sizlarga. Sizlar juda ko'rishdan xursandman. Men ham kudirgi ko'rsatuvda sevimli telekanalda sizlar bizlar dan ko'p yana bunaqa ko'rsatuvlarda ko'rish sanasi bor. Nima? Chaptiravering. Berib qo'yaring, chaptiravering. Bo'ldi, gapiravering mana shunday. Chaptiravering. Og'ir bo'lyapsiz-da, bo'lib kelib, to'g'ri aytasiz. Ekonomikani yaxshi bilasiz. Amerikalarda ham ko'rish nasib qilsin. Xudo xolar. Omon bo'ling. Shu kuzdirgi ko'rsatuvni Amerikada ham maxsus sonini olish nasib qilsin. Va unda bilasizmi, boshlovchilar kim bo'ladi? Albatta, orzuga yetma qasamni. Qo'rqinchli so'z bo'lsa ham? Yo'q, siz variantlar aytavering, Taxminan ana shuni to'g'ri kelib qolsa, siz topasiz. O'sha variant bitmaydi. Ketdi. Demak, birinchi so'z. Oyo, nima shu balam bu? Xolos qopib yubmamdi? Yo'q, yo'q, xol. Qani? Tayyor. Ketdi, tayyormisiz? Qani? Otib ayke, daqqar olas. Ilon? Siz balay qo'y. Kino. Ilon? Kino. Izoq? Kino. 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 Osh. Kino. Bu beklamish. Osha yura. Sog'lari osha bersa. Kino. Kino. O'zbek tilida ham rus tilida ham bir xil. Bir xil. Kino. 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 Inson. Aha, kino. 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 Inson. Yaxshi, davom etamiz. Davom etamiz. Ko'z oy nak. Yosh. Ko'z oy nak. Ko'z oy nak. Kesha chuqur. Ko'z oy nak. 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 Ko'z oy nak.
Kuzaynak. Kuzaynak. Kuz. Ha? Kuzaynak. Ha? Aynak. Ya bir bitta. Kuz. Aynak. Noldan. 1 2 3. Kuz aynak. Kuz aynak. Nafas. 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 Sokrat küçüğü baksıysan böyle de. Fas. Na. Fas. Fas. Na. Fas. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Şina rağmen. Na. Fas. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Bir, iki, üç. Na. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Na. Fas. Nafas. Nafas. Oradan bir hafta oldu. Bir, iki, üç. Nafas. Nafas. Yaxşı, devam et. Kengisi. Kengisi. Moylov. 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 Yaxşı. Niqob. Niqob. Yaxşı. Tomosha. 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 Dazmol. Dazmol. Olakano. Very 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 nice. Very good, nice, very nice, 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 nice. Ana endi bu yog'ini ko'ramiz. Hamyon. Hamyon. Ahmoq. Hamyon. Dazmol. Hamyon. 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 Sokunarlı söz bas mı? Hamyon deyipa. Hamyon. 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 Bastı geldi. Vakt oldu, stop. Hamyon sözün oldu, bir dakika oldu. Hamyon. Hamyon. Oxirgi so'z. Nadan keyin to'shna. Anaqaga o'rga borish kerak. Xulosa. Oxirgi so'z nima chiqadi? Hamyon. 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 Ma'qul bo'lsa bo'laman. Endi ko'ramiz Otabekni har holda o'tkir juda ham ravon. Qani Otabekni? Bo'ldi. 5 ta bo'ldi. Masalan, yolg'on gapirtirgan odam bor. Ha, ko'rdim. Otabek 5 ta topdilar 3 daqiqaning ichida. Endi Zuhrixonga qanchalik? Ma o'ylodim, Mubarak bilan bir xil tarzda rangli kiyim kiygan bo'lsak, man naski, bilan jak, bir pajerski beradi deb o'yladim. Qanday man pajerski berdim? Noto'g'ri pajerski berdim. Ay, qani ketdik. Zuhrixonning ro'moli. Qahva. Apa? Qahva. A. Qahva. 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 А, айтып ки кахва. Кул кап. Кулап? Кул кап. Кул кап. Тилла. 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 О! Тормоз. Тормоз. Сюрприз? Тормоз. Тормоз. А? Тормоз. İyi. Tormaz. Tormaz. Hukumat. Var mı bende? Arap duruşum geriye kendim. Şoför. Tormaz. Süpürge. Tormaz. Vay. Kılıman. Tormaz. Tormaz. Topli. Tormaz. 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 Çömeç. Yakınlaştım. Bana bu şarkı tormaz mı? Çömeç. Yok ya. Kendisi. Milyon. Milyon. Ayollar tormoz bilan ko'p qabul qilmaydi. Tilla, million, endi normal ayollar. Yaxshi, keling. Bayroq. Bayroq. Palo. Palto. Bayroq. Bayroq. Ma. Bayroq. Ma. Bayroq. Bay. Bayroq. Ma. Yo. Bayroq. Pa. Pa. Bayroq. Palo. Bayroq. Palo. Bay. Palto.
Bayroq. Balo. Evet. Balo başı bol. Ma. Bayroq. Bayroq. Rock. Yaxşı, hərəkət qoşamız. Hərəkət. Qana bitdi. Şuna bayroq. Oo. Oldu. Şuna özü yetər, yaraydı. Nə bu? Bayroq. Bayroq. Ay, topu. Eşik. Eşki. Eşik. Eşik. Eşki. Eşik. İrik. Re. Eşik. Evet. Doğru, doğru. Dayı. Eşik. Ye. Eşik. E. Şik. Şik. Eşik. Osman. Osman. Ooo. Yaşı. Bayır. Kağız. Kağız. Yaşı. Telefon. Telefon. İnstruktör. Hiç kaçan. Kulağımı söyle gelin. Aldık naşı sözleri. İnstruktör. Ne maşı? İnstruktör. Ne maşı? İnstruktör. Ne maşı? İnstruktör. Kardeşi o tabi ne oldu? Pardon. İnstruktör. Kislemezsin, iltimas. İnstruktör. Ya da familya. Joy. İnstruktör. Yine eli gaz gene. İnstruktör. Ex ne var? Yaklaş yapma. Ex paçtı ile. İnstruktör. Ex. Bu. İnstruktör. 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 Bu da bak bu. Together. Yaşa. Yaşa. Zümrühan ne işe taktılar? İnstruktör. Bu da hangi yetki yaptılar? Atabek 4'te. Yapıyor. Bir de kimdir hala bu işe bak. Yengi kapı yakışırsa. Alçı yapayım. Kulak yakışırsa. Ana. Ana. Kuldurgup kursatuğunu başlavuçısı kalıversa bizden yakın kadırdanımız Kupi Yildi. Kadırdanımız Samandarak Yahamar Kolov. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Atabekcan. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Yakışı mısınız? Rahmat. Kudar bir şükür. Ben bugün Cüdayan kursan buldum. Atabek'in kitapları tayyor bu geneden. Atabek orkali biz ilim organımız. Atabek orkali dünyanın cüdü kub joylarını, tarihlerini organımız. Çünkü Atabek faktlarga asoslab har doim gapiradi ve juda ham chiroyli tasvirlar beradi gapirgan paytingizda doim. Bu kitobni lekin ko'pdan beri kutgan edik, chunki bu yerda e'tibor bersak, dunyo yulduzlari hammasi deyarli dunyo tamaddunida menimcha 7 milliard aholini hammasi taniydigan insonlar bilan uchrashgan aynan Otabek. Va bu kitobni o'qish men uchun juda ham qiziq. Otabekni o'zi dunyo qarashi biz uchun doim qiziq. Yaxshi ham suhbat, yaxshi do'st, yaxshi ustoz, yaxshi fikrlar beradi har doim. Omad tilayman, nima deyman, men juda ham xursand bo'ldim men bu kitobni ko'rib. Boy bo'lishni va nima deydi? Ulug'likka yetishni bitta yo'li bor ekan. U ham bo'lsa faqat ilm o'rganish. Ilmli odam har bir soha ham baribir pedagogikada to'xtaydi. Otabek ham yaxshi pedagog bo'lyapti hozirgi paytda. Kitob eng o'zidan qoladigan eng zo'r narsa chiqaribdilar. Kitob men omad tilayman va bu birinchisi bo'lsa prezentatsiyasiga albatta boramiz. Xudo xolasi. Va keyingi kitoblaringizda ham o'ylaymanki hamkorlik ham qilamiz baribir. Albatta. Otabek tabriklayman. Rahmat Samandar aka. Taklif uchun katta rahmat, shunda Telegram uchun katta rahmat va eng oxirgi iltimos sizni nafaqat Amerika Qo'shma Shtatlarida, balki O'zbekiston tashqarisida bo'lgan bizni vatandoshlar, o'zbekistonliklar ko'rib turishibdi, Mr. Otabek TV kanali orqali ularga qanaqa tilaklaringiz bor? Aynan musofirchilikda yurgan vatandoshlarimizga. Oh, mana shu dunyoni qayerida yurgan bo'lsa ham bizning musofirchilarimiz, ham musofirchilikda yurgan do'stlarimiz, qadrdonlarimiz, hamyurtlarimiz, hammalarga sihat salomat, eng muhimi sog'lik tilayman. Chunki pul topish uchun harakat qilib, keyin u pul topgandan keyin sog'lig'ini tiklashga harakat qilinadi. Eng muhimi shu sog'liq joyida bo'lsin. Haligi shaxsiy rivojlanishdagi 4 ta bosqichi bor. Sog'liq, pul, albatta shaxsiy rivojlanish va albatta 4-chi nozik islom energiya, energiya. Buni hammasi sizlarda bo'lishiga tilakdoshman. Amerikadagi, Rossiyadagi, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar kuzatishda davom etinglar. Sizlarni zeriktirmaslikka harakat qilamiz ijodimiz bilan. Umringiz uzoq bo'lsin. Taklif qilinglar, boramiz konsertda qo'yamiz. Albatta. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like, lekin dislike bilan adashtirmanglar. Lekin dislike bo'lgan taqdirda ham baribir YouTube'ning algoritmini bilamiz. Eng muhimi, haligi bir reagaj bo'lish kerak ekan. Kayfiyat ko'tariladi, like ko'proq bo'lsa. Like ko'proq bo'ladigan bo'lsa.
Shuning uchun like qo'yish esdan chiqmasin. Albatta Samandar aka aytib o'tganlaridek dislike bilan adashtirmagan holda va haligacha Mr. Otabek TV kanaliga hamda Samandar Xomiraqulovning kanaliga YouTube'da agarda obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, hozirni o'zida, demak, mana shu videoning tagida va qolaversa Samandar Xomiraqulovning videosi o'sha video kanaliga kirgan paytingizda bir qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangizlar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor, uni ham bosib qo'ysangizlar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida va Samandar Xomiraqulov kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Samandar Xomiraqulovning kanallarida ko'rishganda ko'rishguncha salomat bo'linglar.